Kadirli muhlisler, video üzülüp kaldı. Sen şeşine esin alma gereken ben baya. Lil hakkıdaki fikrimle devam ettirsem, çünkü eğer etibar vergen bulsanız aldığınca video tügeleyemezdi. Lil 2011 yıl çempiyonluğunu kolayı kırdıkken, o payetlere pasajı hala Katar boylarının kolayı otobü ülgürmeyen edi. Uşandan aldığınca davır var, hamzi mano ifadeli yaptı. Biz kursat yaptı ki, bana PSG'nin davrı tügedi degendik. PSG Çempiyonlar Ligası yarım finalı da yutkazdı. Finalge çıkı olmadı. Şimdi yaman tamamı PSG'de men 3 adam ya kattı açın hemen. Elbette bitti. Birincisi Neymar. Şimdi istedat egesi. Talantı Messi hem de Ronaldo'dan konuşmayı deyip hesaplayayım ben. Mayla onu bazı aktörlükleri onu düşünemedim. Mesela Fransa Çempiyonatı oynayırken futbolcuya başka tamamlamaya açılış gerek. Yovvoyiler için münasebette böyle şeydi. Aynısı PSG bir begona cema sıfatı kırıp gelgendi. İki tasavvuru yok atadı. Oldun hem kupa etkenmez. Mesela Çempiyonlar Ligası da muntazam. Mesela her bir futbolcu bile oynay olması iyice sebep. Başka kulüplerin ayamasına tepişleri ve hakemlerin bu koparlıklarına etibarsızlıkları. PSG'nin özü önce sığdırışmaydı. Ve sığdırmayı Lille Çempiyonluğunda kolayı kırdı yaptı. Şimdi Lille'nin hem takdiri Sporting'e okşar. Sporting Çempiyonluğunda kolayı kırdı. Onun çempiyonluk aralığı müddeti kattarak 2002 yılı doğru geldi. Cristiano Ronaldo Sporting'e kilişiden avval sadır bölgen bu vakıya. Değerli 20 yıldan keyin Sporting Portugal'e çempiyonu böyle yaptı ve hazırda klub rahbarları nima qilishni bilishmayapti. Yaptı. Bazı futbolcularını alıp qolish kerak, lekin Sporting futbolcu sotib kun kechiradi. Juda ko'p futbolchilari hozir Yevropaga tarqalib ketish arafasida Ajax'ga o'xshash siyosatni zimmasiga olgan yoki Porto yoki Benfica jamoasiga o'tib ketadi. Porto mamlakatning ilg'or jamoasi hisoblanadi, puli ham ko'proq nisbatan qimmatroqqa sotadi. Hali olib sotarga o'xshaydi. Bozorga kirishda to'sib olishadi, yana shunday hal qiluvchi katalizator ko'proq Porto jamoasi ekanligini yaxshi bilasiz. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham Sporting hamda Lille'nin taqdiri o'xshash. Lille safida o'ynayotgan juda ko'p futbolchilar qizig'i bitta-bitta sotiladigan o'yinchilar emas. Mana hozirgina men atay e'tibor berdim. Fransiya Ligasining ramziy terma jamoasi chiqdi. 11 ta futbolchi. Birgina o'ng qanot himoyachisi o'rni Lil futbolchisiga topshirilgan. Qolgan futbolchilar Lyon'dan, asosan PSG'dan, yana Marsel'dan ko'rdim. Jamoaning alohida chiqib qolgan, bir alohida ajralib chiqqan figuralari yo'q. Lil biroz boshqacharoq uslubda o'ynaydi. Qarshi hujumdagi eng Yevropadagi top klub deb bemalol ayta olamiz. To'g'ri himoyalanadi. Alohida bir tartiblanib yaxshi o'ynaganligi uchun mavsumning oxirigacha yetib keldi. Lil hamda Milan Yevropa Ligasi doirasida o'tkazilgan uchrashuvlarda ishtirok etishgan edi. O'shanda Lil Milanni mag'lub etib ko'rsatib qo'ygan edi. O'shanda yodingizda bor, Milan umuman haligi durang natija qayd etmayotgandi. Faqat g'alabali seriya bilan kelayotgandi. Juda xotirjam mag'lub etgan edi. Turk yigitlari o'zlarini ko'rsatishgan. O'zi Burak Yilmaz fantastik mavsum o'tkazyapti. Menimcha hayotidagi eng zo'r mavsumni o'tkazyapti. Faqatgina Yilmaz emasda, Çelik'ni ham o'yinini alohida e'tirof etishimiz kerak. Keyin Yazici qaytdi. Yazici xuddi fikir kabi jiddiy jarohat olib ketgan. Endigina porlayotgan payti Galatasaroyga borib, yana boshqa buvisining oldiga borib, hattoki davolanib qaytganligi haqidagi xabarlar bor. Xullas, Yazici alohida bir film qilinadigan yigit. Mana shu yigitlar bilan kutilmaganda Lil hali gegemoni bor mamlakatda chempionlikni qo'lga kiritayapti. Misol Interning Juventusdan gegemonligini tortib olishini ba'zi bir rejalari bor-da, ko'rsangiz bo'ladi. O'tgan yili Lilam o'tgan yillar yomon ko'rinmadi, ammo chempion bo'ladigan darajadagi bir fenomen ajralib chiqmagan edi. Lekin Conte bor edi bu tomonda. Juventus jamoasi bosh murabbiyi, Inter baribir qadriyatlar
ustuvor jamoa, katta jamoa, 18 marta chempionlikni qo'lga kiritib qo'ygan jamoa, 3-2 kiradigan jamoa. Misol uchun birinchisi mamlakat ichida Juventus bo'lsa, keyingisi Milan, uchinchisi baribir Inter edi. Endi ikkinchisiga aylanyapti. Chempionlik sonini ko'paytirib oldi. Ya'ni rejali yurish qildi Inter va Juventusning va shu Pirloga topshirib, allambalo sinovlar quyonchasiga aylantirib yuborgan mavsumida ham chempionlikni qo'lga kiritayapti. Misol uchun Allegri bo'lganda hali butunlay boshqa hikoya ko'rishimiz mumkin edi. Xullas, Lil ertaga keyingi mavsum yakunlanmasligini istardik, ammo Lil tizim ham bo'la olmaydi da. Misol uchun Lyon chempionlikni qo'lga kiritganda keyingi yil umid qilsak bo'lardi, chempionlikni saqlab qolishi mumkin. Hozir 3ta 2ta hali qo'shib qo'shib sotib yuborilsa kerak futbolchilari. Lil ramziy terma jamoasi, işte Pepe'lar mı yoki boshqa futbolchilar ko'radigan bo'lsangiz, juda ko'pi hozirda top klublarda ishtirok etishyapti. Juda arzonga oladi, kam sarflaydi va qimmatga sotadi. Zo'r ishlaydi bu masalada. Hozir yanada ko'proq ishlab olsa kerak. Lekin baribir qoyillatdi. Mana shu Fransiyada chempionlikni qo'lga kiritishi bu fantastik azizlar. To'g'ri aytishingiz mumkin, Neymar va uning do'stlari asabiy mavsum o'tkazishdi. Bunga qo'shilaman, Chempionlar Ligasidagi o'yinlari og'ir tomonga tushib qolganligi. Birinchi bo'lib Bavariyani mag'lub etdi, Chempionlar Ligasi g'olibligi asosiy da'vogar ketdi, qatorasiga g'olibligini qo'lga kiritishi mumkin degan taxminlar yangrayotgan edi. Joyida Lewandowski agar o'ynaganda biroz boshqacharoq manzara guvoh bo'lishi mumkin, ammo mag'lub etdi ana shu jamoani. Keyin Manchester City yutqazdi. Endi ikkita grantdan o'tib ketishi juda qiyin edi. Juda qiyin edi. Shunda ham yaxshi qarshilik ko'rsatdi. Finalga chiqib olganda uncha munchasiga imkoniyatni boy bermasdi. Tuchel va PSG o'rtasidagi uchrashuv guvohi bo'lishimiz mumkin edi. Endi Manchester City'ning ham vaqti yetib kelgan ekan. Bu endi shu vaqtda finalga chiqmasa bilmadim qachon chiqishi kerak. Mana shu e'tibordan PSG'da asabiy o'tdi mavsum. Lekin Lille'ning mana shu chempionlikni nishonlashga bir haqqi borligi ikkita vaj bilan isbotlanadi. Birinchisi, o'zaro o'yinda Lille PSG ustidan g'alaba qozondi. Mana shu faktor muhim. Men o'zaro o'yinlarga qattiqroq qarayman. Ba'zi chempionatlarda toplar nisbati hal qiladi. Misol uchun bir xil ochko bo'lib qolsa, ba'zi chempionatlarda o'zaro o'yinlar. Italiyada o'zaro o'yinlar bo'lganligi uchun Juventus baribir ham Atalanta gol ko'proq urgan bo'lsa kerak, Atalantadan ko'p gol urishni imkoni yo'q milliy chempionatda. Juventusda buni ko'rish kerak. Balkim 3. o'ringa chiqishi mumkin edi. Lekin Fransiyada unday emas. Fransiyada to'plar nisbat inobatga olinadi. Shuning uchun bugungi uchrashuvda nima qilib bo'lsa ham g'alaba qozonishi zarur edi. O'tgan uchrashuvda durang natija qayd etib qo'ydi. Lil agar yutqazib qo'yganda bo'ldi. PSG imkoniyat o'z qo'liga olardi. O'zaro o'yinda Lilni mag'lub etmasdan chempion bo'lishi mumkin edi. Adolat qaror topdi. Ya'ni mana shu tomondan qarasak ham adolatli. Ikkinchi sababi chempionlikka loyiqligi nima bilan izohlanadi? Lilga o'xshagan jamoalar birinchi o'rinda kelsa ham, mana Milan birinchi mavsumda Lildan ko'ra ishonchliroq o'ynadi. Birinchi o'rinda keldi. Lekin baribir zaxirasi unchalik baquvvat bo'lmaganligi uchun to'g'ri oxirida ikkinchi o'rinni qo'lga kiritdi, lekin chempion bo'la olmadi baribir. Chempion bo'lish zavqi boshqacha bo'lardi hozir. Baribir o'sha paytda ko'pchilik Milan ushlashi mumkin degan fikrlar ham yayinadi. Milan ushlay olmadi. Haytovurki Chempionlar Ligasi yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Juda yomon bir uvol ketgan mavsum bo'lardi. Lille esa o'sha birinchi o'rinda turdi, gohida PSG chiqdi, yana qaytarib oldi. Mana shunaqa oxirigacha kurash olib bordi va oxirida o'tgan turda durang natija qayd etgani yaxshilikka degandim, yodingizda bo'lsa. Chunki keyingi o'yinda faqat va faqat g'alaba uchun o'ynardi. Ya'ni o'ynasa ham g'alaba uchun o'ynardi, natija ham faqat g'alaba kerak edi. PSG baribir yutishini bilardi parallel o'yinda. Agarda o'sha o'yinda bugun Anje'ni yutdi, undan oldingi o'yinda Dijon edi adashmasam, Dijon'ni mag'lub etib qo'yganda hozir Durang'ga o'ynab dovdirashi ham mumkin edi baribir. Baribir bo'ladi-yu, Durang uchun o'ynagan jamoalar ko'pincha muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Shu tomondan hali comeback'ga o'xshagan narsani qo'lga kiritib, jamoa chempion bo'lyapti. Oxirgi daqiqalarda gol o'tkazib yubordi to'g'ri, lekin baribir g'alabani ushlab qoldi, ikkita gol urdi. Mana shu tomondan
mamlakatimizda lil muxlislari bo'lmasa kerak-ku, lekin bir voqelikka zo'r hodisa bo'ldi. Interning muxlislari bor, talaygina topiladi, eski muxlislari ham bor. Ularni tabrikladik oldingi videoyimizda. Hozir bilmadim, lil muxlislari bo'lmasa ham bundan keyin lilga e'tibor beradigan muxlislar paydo bo'lyapti va yomon tomoni Neymarga achinishimni aytib o'tdim. Mbappe ketsa kerak ko'p ehtimol. Va juda yomon bo'ldi Pochettinoga. Pochettino aslida bu natijalarga loyiq mutaxassis emas. Faqat Pochettino o'zi bilan Tottenhamni olib kelgan ekan. Aytadi-yu, misol uchun u Tottenhamdan chiqib ketgan bo'lishi mumkin, ammo Pochettinodan Tottenham chiqib ketmagan ekan. Aslida zo'r mutaxassis, ko'proq natijalarga haqli, to'g'ri, misol uchun kuboklarni qo'lga kiritdi. Pirlo singari dedik-ku. Lekin Pirlo endi murabbiylikni boshlaganda, misol uchun ketib turib hozir boshqa joyda yana ishlab zo'r mutaxassis bo'lib ketishi mumkin. Misol uchun bugun jur'at qildi, Ronaldo maydonga tushirmasdan turib katta hisobda 4 ta gol urmagandi yaqin orada. Shunaqa g'alabasini qo'lga kiritdi. Pirloda baribir kelajak bor deb o'ylayman, faqat boshqa jamoalarda ishlab keyin pishib kelishi kerak edi. Birinchi Juventusni boshlamasdan. Pochettino esa zo'r mutaxassis, dunyoning 10 ta mutaxassis sanalsa bittasi, 5 ta sanalsa ham kiritadi ba'zilar. Shunday murabbiy hozir endi bilmadim, Xelayfi bilan qanaqa tortishuvlar bo'ladi. Yana kim bilan? Leonardo bilan yana o'rtasi buzilishi mumkin. Vaholanki braziliyalik taniqli sobiq futbolchi va bugungi kunda sobiq murabbiy ham desak bo'ladi, murabbiylikni ham xotirmagan sport direktori bo'lib ishlayotgan inson endi undan voz kechib yuborishi ham mumkin. Chunki chempion bo'lishga o'rganib qolgan, PSG va boshqalar degan chempionatda o'ynayotgan jamoa rahbariyati Pochettinodan rozi bo'lmasa yomon bo'ladi. Mana shu e'tibordan achindim. Lekin Fransiyada, Italiyada hamda Germaniyada baribir ob-havo almashib turish kerak. Germaniyaga ishora qilyapman. Keyingi yil balkim Germaniyada ham ob-havoni almashtiradigan jamoa chiqib qolar deb umid qilyapman-u, ko'rmayapman. Germaniyada Bavariya shu qadar farqliki, keyin Bavariya Parij jamoasiga, Turin jamoasiga bir tomon o'xshamaydi. Agar o'zini jamlab olish kerak bo'lsa, chempionlikni qaytarib olish kerak bo'lsa, juda jiddiy yondashadi, baribir nemis klubi ekanligini isbotlaydi. Mana shu tomondan Bavariyaning keyingi yildagi chempionligi bilan ham muxlislarni tabriklab qo'yishim mumkin. Lekin Fransiya chempionati hamma chempionatni natijasi bilan qoyil qoldirdi. Bu oxirgi videoyim edi. Endi bemalol boshqa yumushlar bilan shug'ullansak ham bo'ladi. Chempion bo'lgan, Chempionlar Ligasi yo'llanmasini qo'lga kiritgan klublarning muxlislarini tabriklaymiz. Salomat bo'ling.